Qo'shma Shtatlarda saylovlarda qalbaki ovozlarni tekshirish uchun prezident Donald Tramp tuzgan maslahat komissiyasi hali ishini boshlamadi. Lekin komissiyaning o'zi keskin munozaraga sabab. Donald Tramp 2016-yilgi saylovda millionlab odam noqonuniy ovoz berganini iddao qiladi. Shuning uchun deydi u, Hillary Clinton 3 million ko'proq ovoz olgan. Soxta ovozlarning hammasi Clintonga berilgan, menga emas, deydi Tramp. Ammo uning da'vosini isbotlovchi dalillar yo'q. Saylov uchun mas'ul mahalliy rasmiylar keng miqyosda firibgarlik ro'y berganini aniqlay olmagan. Arlington okrugimizda 2016-yilgi saylov paytida qonunbuzarliklar qayd etilmagan, deydi Linda Lindberg, Virginiyada saylov direktori. U saylovchilar ro'yxatini yangilab turadi. 2012-yilda Pew tadqiqot markazi har 8 ro'yxatdan biri eskirganini, 1.8 million fuqaro o'lgan bo'lsa-da ro'yxatdan o'chirilmaganini aniqlagan edi. Lekin professor Rick Hassinga ko'ra, kimdir ataylab ovozlarni soxtalashtirayotgani yo'q. Qo'shnim ko'chib ketibdi, borib o'rniga ovoz beraman deyotgani yo'q hech kim. Yoki qo'shnim olamdan o'tdi, o'rniga borib ovoz beray demayapti hech kim. Bu gaplar asossiz, deydi professor. O'quv shuningdek, fuqaroligi bo'lmagan odamlar ovoz berayotganini da'vo qiladi. 2014-yilgi bir izlanishga ko'ra, 2008-yilgi saylovda milliondan ziyod shunday ovozlar qayd etilgan. Biroq muallifning o'zi ham bu raqamlar bo'rttirilganini tan oladi. Shunday bo'lsa-da, Tramp tuzgan komissiya o'z ishini bajarsin deyotganlar bor. Konservativ Heritage jamg'armasidan Jason Snid. Komissiya biror nojo'ya ish qilayotgani yo'q, lekin hozirdan qoralashyapti. Saylov tizimini o'zgartirish bo'yicha tavsiyalar bilan chiqsin, muammolarni fosh etsin, yechimlar taklif etsin. Jarayon endi boshlanyapti, ma'lumot yig'ilyapti, deydi u. Aksar respublikachilar fikricha, komissiyadan naf bo'lishi aniq. Saylovchilarning shaxsini aniqlaydigan qonunlarni kuchaytirish kerak, deydi ular. Demokratlar nazarida esa bu choralar ovoz berishni qiyinlashtirishi mumkin. Ayniqsa demokratlarni quvvatlovchi kam daromadli rayonlarda. Trampning saylovda ko'proq ovoz olgani haqidagi da'vosini isbotlash uchun 3 million noqonuniy ovozlarni qidirishyapti. Bu g'irt safsata, deydi senator Dick Durbin. Aksariyat shtatlar komissiyaga ma'lumot uzatishdan bosh tortmoqda. Bill Gallo, Shohruh Hamro, Washington. Xalqaro hayot deb nomlangan kundalik rukinimizni internetda har kuni minglab odamlar tomosha qiladi. So'nggi yangiliklar bilan bu shouda, shuningdek, veb sahifamizda tanishib olishingiz mumkin.